Assalomu alaykum. Bu videoda biz kompyuter asosiy qismlarini ko'rib chiqamiz bir batafsil. Xo'sh, kelinglar. Kompyuterimiz bilsanglar agar odam organizmiga o'xshaydi. Masalan, odam organizmida eng asosiy qism anavalari bor, organlari bor. To есть kerakli, usiz yasholmaydigan narsalari bor odamda. Masalan, miyasi, yuragi, oshqozoni, boshqa analari, o'pkasi, shunga o'xshagan narsalar bor. Bu o'sha inson organizmlari. Inson organizmlari mana shu organizmlarsiz inson yasholmaydi. Kompyuter ham xuddi shu narsaga o'xshaydi. Kompyuter ham, bir ikkita qismlari bor. U qismlarsiz kompyuter umuman ishlamaydi. Shuni, keyin batafsil ko'rib chiqamiz. Birinchi o'chirib, eng kerakli narsa bu kompyuterda protsessori, kompyuterda miyasi. Bu, hisoblash va boshqaruv markazi hisoblanadi. То есть miyasi. Kompyuterda miyasi bu protsessor. Eng muhim narsasi bu mana shu. Va qolganlari постепенно ketaveradi. То есть protsessor bu kompyuter miyasi eng asosiy narsalardan bittasi. Keyingisi operativniy xotira. Vaqtinchalik ma'lumotlarni saqlash uchun vaqtinchalik xotira desa ham bo'ladi yoki RAM. Bu ham kompyuterda eng kerakli qismlardan biridir. Keyingisi qattiq disk. SSD yoki HDD deb keladi. Bu ma'lumotlarni doim saqlash uchun. Siz saqlagan fayllar yoki boshqa narsalar HDD, to есть SSD yoki qattiq diskning ichida turadi har doim. Bu ham kompyuterning eng asosiy qismlaridan biridir. Keyingisi, ona plata, materinskiy plata yoki motherboard deyiladi yanada. Barcha qismlarni bog'lab turadi. Buni qanday tushunsak bo'ladi? Kompyuterning skeleti deb tushunsak ham bo'ladi. Keyingisi, bu ham, motherboard ham kompyuterning eng asosiylaridan bittasi. Keyingisi grafik karta, to есть video karta yoki GPU. Ta'sirlarni va grafiklarni hisoblash uchun. Mana bu ham kompyuterlarda eng asosiylaridan biri deb hisoblanadi. To есть video karta. Bu nimaga yordam beradi? Bu protsessorimizga yordam beradigan vazifa bajaradi. Protsessor qiynalib ketsa, video karta unga yordamga keladi. Xo'sh, keyingisi ta'minot bloki, to есть power supply. Blok pitaniya deyiladi yanada. Elektr quvvatini ta'minlaydi. Bilsanglar agar kompyuter tepasida katta to'rtburchak bir narsa turadi, tok aylanadi ichida. U nima qilib beradi? Katta tokni maydalab beradi. То есть 220 volt rozetkadan kelayotgan tokimizda protsessor, materinskiy plata, RAMlarga kichkina o'zi ishlaydigan volt toklarga maydalab beradi. Bu то есть blok pitaniya elektrni taqsimlab beradigan vazifani bajaradi. Bu ham eng asosiylardan biri. Chunki bilsangiz agar kompyuterimiz bu toksiz ishlamaydi. Bu ham значит eng asosiylardan biridir. Kirish-chiqish qurilmalari, klaviatura, sichqoncha bu keyingi darajadagi, ular unchalik darajada kerak emas. Bularsiz ham bemalol ishlay oladi. Xullas, mana shular kompyuterda eng asosiy qurilmalardan hisoblanadi. Protsessor, operativ xotira, qattiq disk, materinskiy plata, ona plata, grafik karta, ta'minot blok pitaniyasi, kirish-chiqish qurilmalari. Menimcha bu savol tushunarli bo'ldi. Hammaga rahmat.